Ekranimizda yurak va uning elektr o'tkazuvchanlik tizimining sxematik tasviri chizilgan va bilamizki, yurakda pacemaker hujayralari tomonidan impuls hosil qilinadi. Pacemaker hujayralari esa yurak elektr o'tkazuvchanlik tizimining barcha qismlarida joylashgan. Ya'ni pacemaker hujayralari sinoatrial tugunida ham bor, atrioventrikulyar tugunida ham bor, giz tutamida ham bor. Undan tashqari giz tutamidan keyingi qismlarda, ya'ni gizning o'ng hamda chap oyoqlari va gizning chap oyog'ining orqa hamda olchoqlari, bu rasmda berilmagan ekan, va Purkinje tollarida ham joylashgan. Lekin pacemaker hujayralari barcha qismlarda joylashgan bo'lsa-da, sog'lom insonda faqatgina sinoatrial tugundagi pacemaker hujayralari impulsni avtomatik hosil qiladi. Bu qanday amalga oshiriladi? Ushbu video darsimizda aynan qanday qilib sinoatrial tugundagi pacemaker hujayralarining impuls hosil qilishini birgalikda ko'rib chiqamiz. Buning uchun sinoatrial tugun, atrioventrikulyar tugun hamda giz tutamida joylashgan pacemaker hujayralarining harakat potensiali hosil qilinishini o'zaro taqqoslaylik. Buning uchun men ekranimizga vertikal hamda gorizontal o'qlarni chizib olaman va u orqali uchala yurak elektr o'tkazuvchanlik tizim qismlarida joylashgan pacemaker hujayralarining harakat potensiali hosil qilinishini ifodalashga harakat qilaman. Demak, sinoatrial tugunda harakat potensiali qanday hosil bo'ladi? Dastlab hujayra membrana potensiali -60 mV ga teng bo'ladi. Hujayra devorida joylashgan EF kanallari orqali hujayra ichiga natriy ionlari kiradi va bu hujayra membrana potensiali qiymatini keskin orttiradi va hujayra membrana potensiali -40 mV ga yetganda taxminan mana shu nuqtada hujayra membranasidagi boshqa bir maxsus kanallar, ya'ni voltajga bog'liq kalsiy kanallari ochiladi va aynan mana shu nuqta bo'sag'a deyiladi. Chunki aynan mana shu nuqtaga yetganda, ya'ni hujayra membrana potensiali -40 mV ga yetganda hujayra devoridagi ana shu maxsus kalsiy kanallari ochilyapti va hujayra membrana potensiali qiymati ana endi keskin o'zgaradi. Ya'ni keskin ko'tariladi va harakat potensiali hosil bo'ladi. Va hujayra membrana potensiali +10 mV ga yetganda 0 bo'lib ketdi. +10 mV ga yetganda hujayra devoridagi mana shu kalsiy kanallari yopiladi va xuddi shu vaqtda hujayra devorida joylashgan boshqa bir maxsus kanallar, ya'ni voltajga bog'liq kaliy kanallari ochiladi va hujayra ichidan kaliy ionlari hujayradan tashqariga chiqadi va shu sababli hujayra membrana potensiali qiymati manfiy qiymatga tomon yo'naladi. Va hujayra membrana potensiali -60 mV ga yetganda hujayra devoridagi ana shu kaliy kanallari yopiladi va hujayra keyingi harakat potensialini hosil qilish jarayoniga kirishadi. E'tibor beradigan bo'lsak, hujayra membrana potensiali hosil bo'lishda mana bu -60 mV dan -40 mV gacha kechadigan jarayonda asosiy dominant ion natriy ionlari va bu EF kanallari orqali amalga oshiriladi. Va harakat potensiali hosil qilishda esa asosiy, ya'ni dominant ion kalsiy ionlar bo'lsa, hujayra membrana potensiali pasayish, ya'ni +10 mV dan -60 mV gacha pasayish davrida asosiy ion, ya'ni dominant ion kaliy ionlari bo'ladi. Demak, bu bizda sinoatrial tugunda harakat potensiali hosil bo'lishi, ya'ni avtomatik harakat potensiali hosil bo'lishi. Pacemaker hujayralarida harakat potensiali hosil bo'lishini keling endi atrioventrikulyar tugun hamda giz tutami sohalaridagi pacemaker hujayralarida ham ko'rib chiqaylik. Atrioventrikulyar tugunda pacemaker hujayralarining harakat potensiali hosil bo'lishdagi membrana potensiali grafik o'zgarishi quyidagicha bo'ladi. Ya'ni hujayra membrana potensiali bu holatda ham -60 mV dan -40 mV gacha ko'tariladi va hujayra devoridagi kalsiy kanallari ochiladi, harakat potensiali hosil bo'ladi va hujayra devoridagi kalsiy kanallari yopilib, kaliy kanallari ochilgach, hujayra membrana potensiali qiymati yana qayta -60 mV gacha kamayadi va bu bizda demak atrioventrikulyar tugun uchun harakat potensiali hosil bo'lishi. Ana endi giz tutamida qanday qilib harakat potensiali hosil bo'lishini birgalikda ko'rib chiqamiz. Ya'ni giz tutamidagi harakat potensiali hosil bo'lish grafiki u mana bunday bo'ladi. Unda ham xuddi avvalgi ikki holatga o'xshab hujayra membrana potensiali -60 mV dan -40 mV gacha ko'tariladi va hujayra devoridagi kalsiy kanallari ochiladi va hujayra devoridagi kalsiy kanallari yopilib, kaliy kanallari ochilgach, hujayra membrana potensiali -60 mV gacha kamayadi. Demak, bu bizda giz tutamida harakat potensiali hosil bo'lish, ya'ni giz tutamidagi pacemaker hujayralarining avtomatik harakat potensiali hosil qilish grafiki. Mana shu uchala nuqtadagi pacemaker hujayralarining harakat potensiali hosil qilish
grafik tasviriga e'tibor beradigan bo'lsak, unda asosiy farq qiluvchi nuqta bu 4-davr, ya'ni hujayra membrana potensiali -60 mV dan -40 mV gacha ko'tarilish davri. Gap shundaki, hujayra devorida joylashgan natriy ionlarini o'tkazuvchi EF kanallari mana shu uchala nuqtada joylashgan pacemaker hujayralarida uning faolligi turlicha. E'tibor bering, mana bu 4-davr, atrioventrikulyar tugundagi 4-davr. Demak, bu atrioventrikulyar tugundagi natriy ionlarining harakatlanishi orqali amalga oshiriladi va buning davomiyligi mana bu sinoatrial tugundagi harakat potensiali hosil bo'lish davriga nisbatan uzoqroq davom etyapti va undan tashqari GIS tutamidagi 4-davr, ya'ni hujayra membrana potensiali -60 mV dan -40 mV gacha ko'tarilish davri undan ham uzoqroq davom etyapti. Bundan xulosa qilish mumkinki, hujayra devoridagi natriy ionlarini o'tkazuvchi EF kanallarining o'tkazuvchanlik tezligi sinoatrial tugunda eng tez, atrioventrikulyar tugunda nisbatan tezligi sekin va GIS tutamida esa bu kanallarning o'tkazuvchanligi eng sekin. Va shu sababli e'tibor bering, sinoatrial tugunda harakat potensiali eng tez hosil bo'lyapti. Ana endi keling mana shu jarayonni, ya'ni qanday qilib faqatgina sinoatrial tugundagi impulslar hisobiga yurak qisqarishini arifmetik hisob-kitoblar orqali tasvirlashga harakat qilaman. Demak, bilamizki, sinoatrial tugun 1 daqiqa vaqt davomida 60 tadan 90 tagacha impuls ishlab chiqaradi. Demak, bu bizda yurak qisqarishlar soniga to'g'ri keladi. Chunki har bir impuls har bir qisqarish degani, to'g'rimi? Agar 1 daqiqa vaqt davomida sinoatrial tugun tomonidan 90 ta impuls ishlab chiqariladi deb oladigan bo'lsak, unda har bir qisqarish uchun 0,166 soniya vaqt ketadi. Demak, bu bizda har bir qisqarish uchun ketgan vaqt. Bir qisqarish vaqti. Bir qisqarish vaqti. Va bundan xulosa qilish mumkinki, har bir sinoatrial tugundan impuls hosil qilish, ya'ni harakat potensiali hosil qilish davri 0,166 soniya vaqt davom etadi. Demak, mana bu joyga biz belgilab qo'yishimiz mumkin. Sinoatrial tugunda harakat potensiali hosil bo'lishi 0,166 soniya vaqt davomida kechadi. Ana endi xuddi shu jarayon atrioventrikulyar tugunda qanday bo'ladi? Atrioventrikulyar tugunda, keling uni boshqa rangda ifodalayman. Atrioventrikulyar tugunda 1 daqiqa vaqt davomida 40 tadan 60 tagacha impuls hosil bo'lishi mumkin. Va har bir impuls hosil qilish davrida har bir qisqarish sodir bo'ladi. Shu sababli 40 tadan 60 tagacha qisqarish deb qabul qilamiz. Va agar atrioventrikulyar tugun 1 daqiqa vaqt davomida 60 marta impuls hosil qiladi deb qabul qiladigan bo'lsak, har bir qisqarish uchun, demak, 1 daqiqada 60 ta va bundan xulosa qilish mumkinki, har bir soniyada bitta qisqarish amalga oshiriladi. Demak, bitta qisqarish uchun 1 soniya vaqt ketyapti. Va mana shu joyga belgilaydigan bo'lsak, atrioventrikulyar tugunning harakat potensiali hosil bo'lish davri davomiyligi 1 soniyani tashkil etyapti. Xuddi shu jarayon GIS tutamida ko'rib chiqamiz. Xuddi shu jarayonni GIS tutamida 1 daqiqa vaqt davomida 20 tadan 30 tagacha harakat potensiali yoki impuls hosil qilinishi mumkin. Agar GIS tutamida 30 ta harakat potensiali yoki impuls hosil qilinadi deb qabul qiladigan bo'lsak, u holatda har bitta impuls hosil qilish, ya'ni har bitta qisqarish 2 soniya vaqt davom etadi. Demak, GIS tutamida ham har bir harakat potensiali hosil qilish, ya'ni har bir impuls hosil qilish 2 soniya vaqt davom etar ekan. Keling, uni ham belgilab qo'yamiz. Demak, 2 soniya vaqt ketyapti. Ana endi mana shu raqamlarni hisobga olgan holatda sinoatrial tugunda hosil bo'lgan impulsning qanday qilib asosiy impuls bo'lishini tushuntirishga, ya'ni uni isbotlashga harakat qilaman. Sinoatrial tugunda impuls hosil bo'ladi va u atrioventrikulyar tugunga qarab harakatlanadi. Mana shu sinoatrial tugundan atrioventrikulyar tugungacha bo'lgan masofa aniqlanishicha o'rtacha 2 sm atrofida bo'ladi va atrioventrikulyar tugundan GIS tutamigacha bo'lgan masofa esa 1 sm ni tashkil etadi. Demak, bu bizda 1 sm. 1 sm va lekin mana shu ikki masofa o'rtasidagi impulsning harakatlanish tezligi turlicha. Ya'ni sinoatrial tugundan atrioventrikulyar tugungacha harakat potensialining, ya'ni impulsning harakatlanish tezligi 0,5 metr taqsim sekundga teng. Sodda qilib aytadigan bo'lsak, sekundiga 50 sm. Demak, bu aynan mana shu soha uchun tegishli. Atrioventrikulyar tugundagi impulsning GIS tutamigacha yetib borishdagi harakatlanish tezligi, ya'ni impulsning harakatlanish tezligi 2 metr taqsim sekundga teng.
ya'ni 1 soniyada 2 metr harakatlanadi. Va mana shu raqamlar asosida keling hisob-kitoblarni amalga oshiramiz. Buning uchun menga biroz bo'sh joy kerak bo'ladi va uni mana shu yerda isbotlashga harakat qilaman. Keling dastlab sinoatrial tugun, atrioventrikulyar tugun hamda gis tutamini sxematik tarzda tasvirlab olaman. Demak, bu bizda sinoatrial tugun bo'lsin va bu bizda aytaylik atrioventrikulyar tugun. Va undan keyingi qism esa bizda gis tutami. Bu bizda tasavvur qilamiz gis tutami. Va aytib o'tganimdek, ular orasidagi masofa bor va ular aniqlangan. Demak, biroz qiyshiq chizilib qolibdi. Mayli, o'xshadi. Sinoatrial tugundan atrioventrikulyar tugungacha bo'lgan masofa 2 sm, lekin harakatlanish tezligi, ya'ni impulsning harakatlanish tezligi 0.5 metr taqsim sekund. Atrioventrikulyar tugundan gis tutamigacha bo'lgan masofa esa 1 sm. Lekin mana shu nuqtalar orasidagi harakatlanish tezlik, ya'ni impulsning harakatlanish tezligi 2 metr taqsim sekundga teng. Ana endi hisoblashni boshlaymiz. Sinoatrial tugunda har bitta harakat potensiali hosil bo'lishida 0.166 soniya vaqt sarflanadi. Va sinoatrial tugunda hosil bo'lgan impulsning atrioventrikulyar tugungacha yetib borishi uchun qancha vaqt ketadi? Buning uchun mana shu orasidagi masofa, ya'ni sinoatrial tugun hamda atrioventrikulyar tugun orasidagi masofa va mana shu nuqtadagi impulsning harakatlanish tezligini e'tiborga olamiz. Demak, 0.5 metr taqsim sekund bu sekundiga 50 sm degani 50 sm va agar impulsning harakatlanish tezligi 1 soniyada 50 sm ga teng bo'lsa, u holatda 2 sm masofa qancha vaqtda bosib o'tiladi? Demak, bu bizda oddiy proporsiya. 1 ni 2 ga ko'paytirib 50 ga bo'ladigan bo'lsak, ana shu kerakli vaqt bizda kelib chiqadi. Demak, bu 0.4 soniyaga teng. 0.166 soniya vaqt davomida impuls hosil bo'ldi va atrioventrikulyar tugunga harakatlanish potensiali, ya'ni impuls yetib borguncha yana qo'shimcha 0.104 soniya vaqt ketyapti. Umumiy hisoblaganda 0.7 sekund vaqt davomida atrioventrikulyar tugunga impuls yetib keladi. Demak, sinoatrial tugunda hosil bo'lgan impuls atrioventrikulyar tugunga 0.7 soniya vaqt davomida yetib keladi. Aslida atrioventrikulyar tugundagi pacemaker hujayralari 1 soniya vaqt davomida harakat potensiali hosil qiladi. Bundan xulosa qilish mumkinki, atrioventrikulyar tugundagi pacemaker hujayralari o'z-o'zidan, ya'ni avtomatik harakat potensiali hosil qilguncha, sinoatrial tugundagi hosil qilingan impuls atrioventrikulyar tugunga yetib keladi va atrioventrikulyar tugundagi pacemaker hujayralar sodda qilib aytganda harakat potensiali hosil qilishga ulgurmaydi. Ana endi xuddi shu jarayonni gis tutamiga nisbatan ham ko'rib chiqaylik. Bizda sinoatrial tugunda hosil bo'lgan impuls gis tutamiga yetib borguncha qancha vaqt ketadi? Keling uni birgalikda hisoblab ko'ramiz. Dastlab bizda sinoatrial tugunda hosil bo'lgan impuls uchun 0.166 soniya vaqt ketdi va uni atrioventrikulyar tugunga yetib borishi uchun yana qo'shimcha 0.104 soniya vaqt ketyapti. Bunga biz 0.1 soniyani qo'shamiz. 0.1 soniya qayerdan keldi degan savol bo'lishi mumkin. Bu atrioventrikulyar tugunning fiziologik kechikishdagi vaqt. Bilamizki, atrioventrikulyar tugun sinoatrial tugundan kelgan impulsni ma'lum bir muddat ushlab turish qobiliyatiga ega va bu o'rtacha 0.1 soniyaga teng. Aynan mana shu impulsning ushlab turilishi sababli qorinchalar bo'lmachalardan biroz keyin qisqaradi va bu orqali yurak maksimal darajada samaradorlikda qisqaradi. Va mana shu 0.1 soniyaga impulsning atrioventrikulyar tugundan gis tutamigacha yetib borish uchun ketgan vaqtni qo'shamiz. Buning uchun dastlab uni hisoblab topib olaylik. Demak, bizda sinoatrial tugundan atrioventrikulyar tugungacha impulsning o'tish vaqti, demak 0.104 soniyaga teng. Atrioventrikulyar tugun hamda gis tutami orasidagi impulsning harakatlanish vaqti qanchaga teng? Demak, 1 soniya vaqt davomida impuls 2 metr harakatlanyapti yoki 200 sm deb olishimiz mumkin. Va bizda esa masofa 1 sm va bu holatda 1 sm masofa bosib o'tilishi uchun qancha vaqt ketyapti? Demak, 1 ni 1 ga ko'paytirib 200 ga bo'ladigan bo'lsak, 0.5 soniya. Demak, mana bu 0.1 soniyaga yana 0.5 soniyani qo'shamiz va jami vaqtni hisoblab topamiz. Bu demak 0.805 soniyaga teng. E'tibor bering, sinoatrial tugunda hosil qilingan impuls
gis tutamigacha yetib kelguncha, ya'ni gis tutamigacha impuls yetib kelguncha umumiy hisoblaganda 0.805 soniya vaqt sarflanyapti. Aslida esa gis tutamida har bir harakat potensiali hosil bo'lishi uchun 2 soniya vaqt kerak bo'ladi. Bundan xulosa qilish mumkinki, gis tutamida ham xuddi atrioventrikulyar tugundagi kabi harakat potensiali hosil qilishga ulgurilmaydi, ya'ni pacemaker hujayralari avtomatik harakat potensiali hosil qilishga ulgurmaydi. Bu vaqtgacha bizda sinoatrial tugundan hosil qilingan impuls gis tutamigacha yetib kelib bo'ladi. Asosiy impuls, ya'ni harakat potensiali dastlab sinoatrial tugunda hosil bo'ladi. Atrioventrikulyar tugun, gis tutami va undan keyingi qismlardagi pacemaker hujayralari harakat potensiali hosil qilishga ulgurmaydi, ya'ni avtomatik harakat potensiali hosil qilishga ulgurmaydi. Bu holatda atrioventrikulyar tugun, gis tutami va undan keyingi yurak elektroo'tkazuvchanlik tizimining pacemaker hujayralari joylashishini nima ahamiyati bor deb savol berishingiz mumkin. Gap shundaki, bizda asosiy maqsad yurakni qisqartirish. Keling avvalgi tasvirimizga qaytib olsak va unda men bir narsani ko'rsataman. Demak, bizda aytib o'tganimdek, asosiy maqsad yurakni qisqartirish va bizda asosiy impuls hosil qiluvchi nuqta bu sinoatrial tugundagi pacemaker hujayralari bo'lyapti. Tasavvur qiling, ma'lum bir dorilarning nojo'ya ta'siri yoki ma'lum bir kasalliklar natijasida mana shu sinoatrial tugun o'z faoliyatini bajara olmayapti. Ya'ni u ishlamayapti. U holatda sinoatrial tugunda impuls hosil bo'lmayapti va bu holatda atrioventrikulyar tugun impuls ishlab chiqarishni o'z bo'yniga oladi. Demak, sodda qilib aytganda bu bizda bir rejaga aylanadi. Chunki bizda asosiy maqsad qisqarish edi va u sinoatrial tugun tomonidan impuls hosil qilish orqali amalga oshirilayotgandi va bu bizda o'z-o'zidan A reja deb qabul qiladigan bo'lsak, A reja deb qabul qiladigan bo'lsak, mana bu atrioventrikulyar tugun bizda qisqarishni amalga oshirish uchun B reja. Agar mabodo atrioventrikulyar tugun ham o'z faoliyatini bajarmasa, ya'ni turli xil kasalliklarda yoki travmalar natijasida, ya'ni jarohatlar natijasida atrioventrikulyar tugun ham ishlamay qolsa, u holatda bizda gis tutami asosiy impuls hosil qiluvchi yurak elektroo'tkazuvchanlik tizimining qismi bo'ladi va bu bizda o'z-o'zidan S reja bo'lib ishlaydi va bu orqali yurak baribir o'z faoliyatini bajarishga harakat qiladi. Demak, biz mana bu video darsimiz orqali qanday qilib sinoatrial tugunda impulsning hosil qilinishini va uning tarqalishini ko'rib chiqdik va undan tashqari atrioventrikulyar tugun hamda gis tutamidagi pacemaker hujayralarining asosiy ahamiyatini birgalikda o'rganishga harakat qildik.